bo'lar ish bo'ldi, boshlangan tugab bo'ldi. Endi hech qachon qaytmaydi o'z holiga. Bormayman oldinga, kelmaysan oldimga. Faqatgina tushuna olmayapman nega? Agarda ko'nglingga bergan bo'lsam ozor, unda meni kechir, lekin seni ko'nglingga hech qachon bermaganman ozor. Hammasini boshlading o'zing va tugatdi so'nggi so'zing. Boshida mayda gap, keyin esa tuhmat, keyin tushundim senga kerak ketishga sabab. Mayli ketaver dedim, qo'llarimni siltab. Ertaga yana qaytib keladi meni eslab. Erta keldi, u kelmadi, oradan bir hafta, hamon jimlik 9-10 kun. Negadir bu safargisi uzun. Nima bu, o'yinmi, sabr uchun? Oldingilari 2-3 kundan cho'zilmasdi. Negadir shubhali oramiz uzilmasdi. Mayli sabrim yengildi, boraman birinchi. Borganimga afsus, ko'zidagi sevinchi, yuzidagi kulgu kimga boqardi? Qo'llarida gullar kimga aldandu? 4 yillik sevgi 10 kunda afsus, sevgi degani 4 gulga sotildi-ku. Oxiri hammasi bo'ldi ayon. Nega bu zardalar, mushkul bu talablar, mayda chuyda gaplar. Oxirgi kunlar qilayotgan qiliqlaringdan qolmadi-ku asablar. O'zi hayotimda kammidi dardlar, shunchalar arzonmidi oramizdagi bu tuyg'ular. Bo'lar ish bo'ldi, boshlangan tuga bo'ldi. Yurak sevardi, sevgi esa o'lib bo'ldi. Manzilsiz yo'llar, yo'llarimdan adashtirding. Manzilsiz yo'llar, meni kimlarga sen arashding? Ma'nosiz so'zlar meni ortga qaytarolmas bu qora ko'zlar, bu qora ko'zlar. Manzilsiz yo'llar, yo'llarimdan adashtirding. Manzilsiz yo'llar, meni kimlarga sen arashding? Ma'nosiz so'zlar meni ortga qaytarolmas bu qora ko'zlar, bu qora ko'zlar. O'sha kuni uni ko'rganimni aytmadim, yoniga bormadim, atayindamadim. Oradan vaqt o'tdi, tunlar og'ir o'tdi. Keyin esa yana sekin-sekin yozib boshladi u xatlar. Yana o'sha eski gaplar, u lablar naqadar aql bilan aldar. Yoningizga borsam dedi, kelsan kelaver dedim. Faqatgina yurak sog'ingan bo'lsa agar. U keldi va har bir so'ziga berib boshladim ahamiyat. Har bir xatti harakatiga yana ahamiyat. Axirgi bo'linganda xiyonat. Shunda ham ko'zlariga turibman qarab, zo'rg'a bo'lsa ham chidab, yong'inlarini tinglab ichimda yonib yotibdi nafrat. 4 dona gul esda qoldi abadul abad. Senga shuncha chidagan asablarimga rahmat. O'zotib boshlandi bu mushkul talablar, yana bu zardalar, yana bu jahllar, oxirida janjal. Qanchalar aql bilan ishlangan bu hiylalar, bunchalar soxta bu bahonalar. Axir menga ayon ular, bilib turib kuzatish naqadar qiziq va naqadar og'ir. Har bitta yolg'on gapirilayotgan gaplar, yuragimga xanjar kabi sanchilar. Gapirib bo'ldingmi? Endi meni eshit. Sen qilgan qiliqlar yuragim bo'ldi teshib, yuzingdagi niqobni tashlagin yechib, yo'llarimdan adashtirding, chiziqlar chizib, oldin gapirishsa ishonmasdim eshitib. Oxiri iqror bo'ldim ko'zlarim bilan ko'rib, ket va hech qachon qaytmagin ortingga. Meni hatto qaragim kelmayapti yuzingga. Manzilsiz yo'llar,